14-chi sanada tug'ilganlar. Mazkur sanada dunyoga kelganlar ko'rinishidan peshqadam. Jizzaki qiziq qonshi bilan birga tushgan kimsalardir. Manfaatparast va kamomatga yo'l qo'yadigan odamlar. Moddiy masalalarda omadli. Odatda ular boy odamlar bilan turmush quradilar. Do'stlari ham badavlat bo'lishlari lozim. Aks holda umr yo'ldoshlari va oshnalari ulardan iliq munosabat kutib o'tirishmasin. Sertakalluf va ustomon. Hech kimni o'zlariga qarshi qo'ymaydilar. Go'yo ularning do'stlari ko'pdek. Aslida esa bunday emas. Pullar qiziqtirmaydigan odamlarning mazkur insonlarga keragi ham yo'q. Odamlardan foydalanib bo'lgach, ulardan voz kechadilar. Biroq yuqorida aytganimizdek, ularni o'zlariga ters qo'ymaydilar. Mabodo dushman orttirishsa, tubsizlikka uloqtirishadi. Moddiy jafqada ichimdagini top. Ularga pul hammasini hal qilmasligini tushuntirish kerak. Ana shunda bu odamlar yuqori natijalarga erishishlari mumkin. 14-chi sana egalari bug'unlarga e'tibor qaratishlari joiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Endiki studio nuqta uz. Bara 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 bere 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 bara bara bara.